Neyropsixolog Tatyana Cherniqovskayaning so'zlariga ko'ra, biz har bir ma'lumotni ovqat kabi qabul qilishimiz kerak ekan. Agar ongi past va kichkina negativ videolar bilan ovqatlansanglar, hayotingizning sifati ham shunday bo'lar ekan. Pulitzer mukofotining sovrindori bu adabiyot va jurnalistika sohasidagi Oscar. Charles Duhigg ushbu mukofotni o'zining The Power of Habit degan kitobi uchun olgan. Muallifning maslahatiga ko'ra, biz hayotimizga kiritgan narsalarni to'g'ri va noto'g'riga ajratishni ham odat darajasiga olib chiqishimiz kerak ekan. Avvalgi darslardan bilamizki, odatlar bilan ishlashning eng tez va oson usuli bu odatlar trekeri. Endi neyropsixologiya bilan bu kitobni birlashtirsak, hayotni bitta o'zgartirib yuboradigan formula kelib chiqadi. Odatlar trekeriga bir kunda 10 tadan ortiqcha video ko'rmaslikka o'zingizga chegara qo'yasizlar. O'sha 10 ta video nima vitaminlarga boy bo'ladi? Eksperimentni ertadan boshlaylar.